Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugungi brifingda Surxondaryo viloyat sudining iqtisodiy sudlari tomonidan 2022 yilning birinchi yarmi davomida bankrotlik bilan bog'liq ko'rilgan ishlar yuzasidan ma'lumot beriladi. Surxondaryo viloyat sudi iqtisodiy sudlov hay'ati hamda tumanlararo iqtisodiy sudlari tomonidan 2022 yilning 6 oyi davomida jami 193 ta bankrotlik tamoyili qo'llashga doir ishlar ko'rib chiqilgan bo'lib, shundan 13 tasi bo'yicha da'vo rad etilgan. 176 tasi bo'yicha qarzdorlar bankrot deb e'tirof etilgan. Bankrot deb e'tirof etilgan ishlarning tumanlararo iqtisodiy sudlari bo'yicha tahlil qilinganda quyidagilar ma'lum bo'ldi. Termiz tumanlararo iqtisodiy sudi tomonidan 39 ta, Sherobod tumanlararo iqtisodiy sudi tomonidan 34 ta, Sariosiyo tumanlararo iqtisodiy sudi tomonidan 17 ta, Qumqo'rg'on tumanlararo iqtisodiy sudi tomonidan 57 ta, Denov tumanlararo iqtisodiy sudi tomonidan 29 ta ishlar bankrot deb e'tirof etilgan. 2022 yilning 1 iyul holatiga jami bankrot deb e'tirof etilgan 176 ta ishlardan 96 tasi, ya'ni Termiz tumanlararo iqtisodiy sudi tomonidan 28 ta, Sherobod tumanlararo iqtisodiy sudi tomonidan 12 ta, Sariosiyo tumanlararo iqtisodiy sudi tomonidan 10 ta, Qumqo'rg'on tumanlararo iqtisodiy sudi tomonidan 33 ta, Denov tumanlararo iqtisodiy sudi tomonidan 13 ta ishlar bo'yicha yakuniy hisobot tasdiqlanib, davlat reyestridan chiqarilgan. Bankrot deb e'tirof etilgan 80 ta iqtisodiy ishlar bo'yicha Termiz tumanlararo sudi tomonidan 11 ta, Sherobod tumanlararo iqtisodiy sudi tomonidan 22 ta, Sariosiyo tumanlararo iqtisodiy sudi tomonidan 7 ta, Qumqo'rg'on tumanlararo iqtisodiy sudi tomonidan 24 ta, Denov tumanlararo iqtisodiy sudi tomonidan 16 ta tugatish ishlari davom etmoqda. Mazkur toifadagi ishlar O'zbekiston Respublikasining Iqtisodiy protsessual kodeksi, Fuqarolik kodeksi, bankrotlik to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining qonuni, O'zbekiston Respublikasi Oliy xo'jalik sudi plenumining 2006 yil 27 yanvardagi bankrotlik to'g'risidagi qonun hujjatlarining iqtisodiy sudlar tomonidan qo'llashga ayrim masalalari haqidagi 142 sonli qarori asosida hal etilmoqda. Mazkur toifadagi ishlar umumlashtirilganda ayrim hollarda iqtisodiy sudlar hamda tugatish boshqaruvchilari tomonidan ishlar bo'yicha qayd etilgan qonun hujjatlari normalari buzishga yo'l qo'yilayotgan aniqlangan. Shu munosabat bilan sud amaliyotini umumlashtirish natijalari bo'yicha quyidagi tavsiyalar berilgan. Amaldagi to'lovga qobiliyatsizlik to'g'risidagi qonun normalarini to'g'ri, aniq va bir xilda qo'llash, da'vo talabidan chetga chiqmaslik, har bir da'vo talabi bo'yicha to'liq munosabat bildirish lozimligiga, hal qiluv qarori qabul qilishda sud boshqaruvchiga ish haqqi qo'llash masalasiga munosabat bildirishlar lozimligiga, hal qiluv qarorida sud hujjatining darhol ijro etilishi lozimligi va sud hujjatining ko'chirma nusxasi sud tomonidan darhol qarzdorning turgan joyida yashash manziliga davlat ijrochisiga yuborishi lozimligini ko'rsatishlari lozimligiga va ish materiallarida sud hujjatlari darhol davlat ijrochisiga yuborilishini tasdiqlovchi dalillar bo'lishi lozimligiga, amaldagi qonun tugatishga doir ish yuritish tamomlash normasi belgilanganligi sababli tugatishga doir ish yuritishni tugatish emas, tamomlashga e'tibor qaratish lozimligiga, qarzdorni bankrotning soddalashtirilgan tamoyili bo'yicha bankrot deb topish haqidagi arizasini qabul qilishda kreditorlik qarzdorlarining miqdorini ahamiyatga ega emasligiga, tugatish boshqaruvchisi tomonidan taqdim etilgan tugatishga doir ish yuritish natijalari haqidagi hisobot ko'rib chiqilganidan so'ng sud uni asosli deb topsa, ushbu hisobotni tasdiqlash to'g'risida emas, balki tugatishga doir ish yuritishni tamomlash to'g'risidagi ajrim chiqarishga, soxta bankrotlik, bankrotlikni yashirish yoki qasddan bankrotlikka olib kelish alomatlari mavjud yoki mavjud emasligi to'g'risidagi xulosa u imzolagandan keyin 10 ish kunidan kechiktirmay sud boshqaruvchisi tomonidan iqtisodiy sudga taqdim etilishi lozimligi, bu haqida sud tugatish boshqaruvchilariga ko'rsatma berishlari lozimligiga, sud qarzdorni bankrot deb topish va uni tugatishga doir ish yuritishni boshlash to'g'risidagi hal qiluv qarorida tugatish boshqaruvchisi tomonidan tugatishga doir ish yuritish natijalari haqidagi hisobotni taqdim etishning aniq muddatini belgilashi lozimligiga qaratish lozim bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.